Menimcha, mana shu kompotni qishlog'i. Sekin kelib olamiz. Sekin kelib olamiz. Hop. Sekin. Hop, mashinamni mana shu yerga qo'yib turaman. Hop, endi mer bormi? Bu qishloqda qani? Mana shu uyga kelaman. O, mana shu taq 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 mer bormi? Ha, bor, kelaver. Hop, Allah kiramiz. Salom mer. Men kompot Salom, nima qilmoqchisan bu yerda? Men kompot blogerni qishlog'iga kelib, u bilan birga yashamoqchi edim. Ha, anaga bu kompot esa uyda videolarga ana shu uyda sen yashayverasan, hopmi? Bor, kompot uyda o'tirgan, uxlab yotgan bo'lsa kerak. Hop, rahmat mer. Arzimaydi. Xayr. Hop, bolalar ketdi. Unda kompotni uyiga. O, mana siyoh rang mashina shu uyga. Tah tah tah, kompot bormi? Voy, uf, kim chaqiryapti ertalabdan, nima sababdan? Kim u? A, eshikni ochdim. Ha, nima qilyapsiz? Siz kimsiz? Yangamisiz? Men Assalomu sizni alaykum. obunachingizman. O, gap yo'q. Bir yillik fanatizman. O'xti, yaxshi-yu. Men sizni qishlog'ingizga kelgandim-da. Men bilan yashashgami? Ha. Qarang. Men bilan gaplashdingizmi? Ha, men bilan gaplashdim. Sizga zo'r priz. Agar men bilan yashaydigan bo'lsangiz, men uyimda yashaysiz. O, ure. Men bilan birga yashaysiz. Hop. Yoqdimi sizga? Ha. O, muncha zo'r. Hop, siz o'zingizga stol olib keling skladdan, skladda bor. Hozir ketyapman. Hozir olib kelaman. O'zingizni kompyuteringiz bor bo'lsa, uni ham qilamiz, nima? Minecraft ulashamiz. Ha, hozir kompyuterim bor-da oldimda, skladga olib kelay. Valla, u obunachim kelibdi-yu, valla xursand qilamiz obunachim. Hop. Valla sizlar ham kelishinglar mumkin uyimga, 15-qishloqda emas, 15-qishloqda kelaverasizlar. Men bratanni kutamiz. Obunachim zo'r, zo'r bola ekan, lekin kamiloni qolib ketibdi. Ani yo'q. Yo bola hammaga salom bo'lsa, sizlar bilan o'sha kompot. Bugun videomizda obunachimni xursand qilamiz. Qalimdagi bola orqamdan bayroq yoqdimi sizlarga? Zo'r turibdi menimcha. Hop, hop, obunachim menimcha mashinasi bor bo'lsa kerak. Qani obunachim? O, skladga boraylikchi. Kompot olib keldim mana. Stol bor ekan, o'zimda kompyuter bordi. Kompyuterimda Sizni oldim. mashinangizmi, manmi? Ha, mening mashinam. Chiqingchi, men ham chiqaman. Birga haydaymiz. Chiqdim. Oppa. Oy oy oy, ikki kishilikmi? Ha? Haydang. Oy oy oy, adrenalinda. Siz meni mashinamga chiqsangiz qo'rqib ketasiz. Uyimni oldiga qo'yib ko'ring mashinangizni. Va sekinroq haydang, ne? Avariya bo'lgisi kelyaptimi? Hozir. To'xta, olsin mashina. Obunachim bilan rolda almashdik. Unda buni boshlaymiz. Faqat urg'o'mang, ha? Yo'q, what the hell. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Urg'omang. Urg'omayman. Sizdan men ham mashinamni ko'ryapsizmi? Videolarimni ko'rganmisiz mashina? Ha, ko'rganman. Bitta videoyingizni ko'rganman. Mer 13-qishloqdan sizni mana shu qishloqqa haydab yuborgan. Mana shu qishloqda 27 stak pulga sotib olgansiz. Ha, lekin ana shunday yomon sababim buzilgan. Mer bitta ish qilmaganim uchun haydab yuborgan. O'ylayapsizmi? Tushun. Uyimga kiring, Minecraft ulashamiz. Hardcore ochamiz-a? Birov hardcore ochamiz. Ha, hozir. Qochib turing. Bo'ldi, men qochaman. Yerda urib. Mana kompyuterga qo'ying. Keyin siz ulashni bilasizmi? Necha yillik o'tdingiz bu Minecraft? Shu 5 yillik. Oy oy oy, mendan ham ko'p ekan. O'tdingiz, yana menga qiziqasiz. Bo'ldi, keyinchi olib qochib turing, ulab bering. Hop. Men kaltamni ko'rdim. Uzr, uzr, uzr. Baq, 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 baq. Bo'ldi, uladim. Endi hardcore. Bo'ldi, ochdi. Hop, yuring, yuring, yuring. Hop, bolalar, mana kompyuter ham o'ynab oldik. Qorong'i tushibdi. Brat, siz nechida o'tirib uxlayverasizmi? Ha, uxlayveraman. Bo'pti, bolalar, men uxlay. Короче, obunachilar, videoni shu joygacha ko'rgan bo'lsanglar, sizlar bilan o'sha kompot bo'ldim. Obunachim bilan rosa Minecraft ochdim va uyimda yashadi. Hop, sizlar bilan o'sha kompot bo'ldim. Videomiz tugadi.